Unsider Pro dunyoning turli mamlakatlarida qamoqxonada jazo muddatini o'tash turlicha bo'lishini isbotlovchi suratlarni to'plab taqdim etdi. Finlandiyaning Suomenlinna qamoqxonasida tikonli simlar yo'q. Faqatgina u qadar baland bo'lmagan panjara mavjud. Shuning uchun ham bu yerni ochiq qamoqxona deb atashadi. Norvegiyadagi Halden qamoqxonasida mahbuslarga ovqat pishirishga, video o'yinlar o'ynashga va basketbol bilan shug'ullanishga ruxsat berishadi. Mahbus xonasi esa universitet yotoqxonasiga o'xshaydi. Maxsus yumshoq matraslar bilan ta'minlangan. Norveglar mahbuslarga nisbatan yaxshi munosabat bildirilsa, ular jamiyatning to'laqonli a'zosiga aylanishi mumkin deb hisoblashadi. Yangi Zelandiyaning Otago shahrida joylashgan axloq tuzatish markazidagi mahbusning xonasi o'smirlarning yotoqxonasini eslatadi. San Pedro qamoqxonasi 20 yil oldin paydo bo'lgan. U Boliviyadagi La Paz shahrining butun boshli kvartalini egallagan. Kvartal baland devorlar bilan o'ralgan bo'lib, uning ichida qo'riqchilar yo'q. Ular faqat chegara qismida soqchilik qilishadi. San Pedroda 3000 ga yaqin mahbuslar oilasi bilan yashaydi. Uning hududida ochiqdan-ochiq giyohvand moddalar bilan savdo qilinadi. Avstraliyadagi adolat markazi arxitektura nuqtai nazaridan boshqa qamoqxonalarga o'xshamaydi. Binoning loyihachisi Joseph Hoshen uni juda yorqin qilishni istagan. Qamoqxonaga kirishda mahbuslarning insoniy muomala huquqiga ega ekanligi va shaxsiy qadr-qimmatini hurmat qilish kerakligini ta'kidlovchi ikkita yozuvga ko'zingiz tushishi mumkin. Ispaniyaning Aranjuez qamoqxonasida bolalarga jazoga hukm etilgan oila a'zosi bilan qolishga ruxsat berishadi. Bu yerda bolalar bog'chasi va maydonchasi mavjud. Devorlarga Disney multfilmi qahramonlarining suratlari tushirilgan. Indoneziyadagi Pondok Bambu ayollar qamoqxonasida jazo muddatini lyuks xonada yashab o'tkazish mumkin. Ushbu xizmat pulli hisoblanadi. Pora berib u yerda yashaydigan ba'zi mahbuslar ham mavjud. Uelsdagi qirolicha qamoqxonasining og'ir eshiklarini hisobga olmaganda, bu yer davlat maktabiga o'xshaydi. Qamoqxonada mahbuslarning o'qishi, sport bilan shug'ullanishi, stol tennisi va bilyard o'ynashi uchun ko'plab imkoniyatlar yaratilgan. Shvetsiyaning Sollentuna qamoqxonasi mahbuslarining o'zlari ovqat pishirishiga, shuningdek, soatlab televizor yoki sport zalda vaqt o'tkazishiga imkoniyat yaratib beradi. So'nggi yillarda Shvetsiyaning Champ-Dolon qamoqxonasi to'lib ketgani uchun hukumat 40 million dollar sarflab unga yangi qanot qo'shdi.